Men dalaga boryapsiz debdilar. Dalaga borishni man yaxshi ko'raman, хорошо. Ну, когда, nima desa bo'ladi, sizlar ham dalaga borishni yaxshi ko'rasizlarmi? Mani dalaga borish jonu dilim. Просто так vaqtim bo'lganida dalaga boraman. Bugun turkiyalik yigitimni qayni singlisi bilan uchrashuvimiz bor. Shuning uchun kiyim qilamiz. Qani ketdi, chiroyli bo'lib kiyimlarimni kiyib olishim kerak. Ya'ni ularni qayni singlisi birinchi marta mani ko'ryapti. Shuning uchun esa mana shu tigir yo'lbarsli shimni kiyib olaman. Tevamga esa xuddi mana shunaqa uslubdagi chiroyli ko'ylakchamni kiyib olishim kerak bo'ladi. Chunki итальянский shimlarimiz har qanday insonni rom eta oladi. Esa qalpoqchalarni kiyib oldim, chunki bilasizlar, havo juda juda sovuq. Kostyumchalarimni tashlab oldim. Endi esa turkiyalik yigitimni qayni singlisi bilan uchrashuvga yo'l olsam ham bo'laveradi.